kino sanati hozirgi kunda o'ziga xos moliya manbasi hisoblanadi. Ushbu sanatning biznesga aylanib bo'lganiga ko'p vaqt bo'lgan. 2015-yilda kino sanatidan aniqroq biznesidan film ijodkorlari qatori aktyorlar ham yaxshigina daromad ko'rdilar. Hozir ularning top 5 taligini e'tiboringizga havola etamiz. Tom Cruise ushbu ro'yxatda bu yil 5-o'ringa loyiq ko'rildi. Uning bu yilgi daromadi 40 million dollarni tashkil etdi. Bajarib bo'lmas topshiriq filmining oxirgi qismi aktyor uchun juda katta daromad keltirdi. Kino tarixidagi eng yaxshi komik aktyorlardan biri Adam Sandler 41 million dollar bilan 4-o'rinni egalladi. Adam Sandlerga eng ko'p daromad keltirgan Etik Doz kino kartinasi hali ham ekranlardan tushmay kelyapti. Qorong'ulik kutublari filmi orqali tanish bo'lgan Bradley Cooper 41 million dollar bilan 3-o'rinda. Garchi mukofot olmagan bo'lsa ham, u ishtirokidagi Sniper filmi 4 marta Oscar mukofotiga nomzodlikka qo'yildi. Forsaj filmidagi bosh qahramonlardan biri Dominic Toretto rol ijrochisi Vin Diesel bu yil 47 million daromad ko'rdi. Riddick qaydlari va Forsaj filmining so'nggi qismi bugun ham filmlar hit paradida kuchli o'nlikka kiradi. Temir odam va Sherlock Holmes obrazi orqali kino olamida shuhrat qozongan kenja Robert Downey bu yil 80 million dollar ishladi. Qasoskorlar filmining 2015-yildagi qismi unga u kutmagan boylikni tuhfa etdi.